Assalomu alaykum aziz talabalar. Bu semestrda sizlar bilan chorvachilikni mexanizatsiyalash fanini navbatdagi ma'ruzamizni o'tamiz. Ma'ruzamizning mavzusi ozuqalarni me'yorlash mashinalari, ozuqa sixlari, aralashmalar, yem tayyorlash korxonalari to'g'risida to'xtalib o'tamiz. Rejamizda quyidagi savollarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi ozuqa me'yorlash mashinalari. İkincisi, me'yorlash mashinalarining turlari, ularning ishlashi, tuzilishi, ishlashi va ularni rostlash ko'rsatkichlari. Uchinchi savolimizda aralash nazariyasi, ozuqalarni aralash darajasi shu ko'rsatkich savollarini sizlar bilan bugungi ma'ruzamizda ko'rib chiqamiz. Ozuqalarni me'yorlash mashinalarning asosiy ahamiyati nimadan iborat? Sizlar biz yaxshi bilamizki, chorvachilik korxonalarida, fermalarida bizda chorva hayvonlariga beradigan ozuqa turlarimiz 5 turga bo'linganligini hammamiz bilamiz. Ular qanaqa turlarga kiradi? Birinchisi dag'al ozuqa. Dag'al ozuqaga makka poyasi, silos, somon, pohol kiradi. Ikkinchi ozuqa turiga omuqta yem kiradi. Bu alohida retseptlar asosida tayyorlangan ozuqa turlari nazarda tutiladi. Bularga donli ozuqalar, mineral ozuqalar hammasi aralashmasidan tayyor bo'ladi. Uchinchi ozuqa turimiz bu mineral ozuqalar, bularga tuz, mel va boshqa elementlardan tashkil topgan bo'ladi. To'rtinchi ozuqa turimiz bular shirali ozuqa turlari, bularga qizilcha, silos, karam, sabzi, kartishka va boshqa ozuqa turlari kiradi. Va 5-chi ozuqa turlarimizga konsentrat ozuqalar kiradi. Bu ozuqa turlariga makka doni, kepak, arpa, bug'doy kiradi. Endi me'yorlash deganimizda biz juda yaxshi bilamizki, hayvonlarning turiga, yoshiga va yiliga qarab turib, har bitta chorvachilik fermalarida ularga tayyorlangan ozuqalarni nima qilamiz? Me'yorlar asosida tayyorlab tarqatishimizda ahamiyati juda katta bo'ladi. Chunki biz juda yaxshi bilamizki, ozuqalarni me'yorlashning asosiy ahamiyati shu hozirgi yuqorida aytgan hayvonlarimizning turi, yoshi va vazniga qarab ularga ozuqa ratsioni tayyorlanadi. Chorvachilik fermalarida ozuqalarga yaxshi hammamiz bilamiz, ertalab, obedda va kechqurun nima qiladi? Ozuqa tarqaladi. Har bir asha ertaman, obedda, kechqurun tarqalganda har bitta ozuqani turlari bularga foiz miqdorida ajratilgan bo'ladi-da, hayvonning turiga qarab ratsion tayyorlanadi. Ratsionda hayvonlarni turlariga qarab turib, qanaqa ozuqalar qancha foizda qayta ishlanib, tarqatilishi nima qiladi, nazarda tutilgan bo'ladi. Shuning uchun ozuqa ratsionini ahamiyati kattaligi, shu ozuqa ratsionida tayyorlangan ozuqalar hayvonlarga beriladigan bo'lsa, ularda isrofgarchilik bo'lmaydi. Tayyorlangan ozuqa toza va sifatli va mazali bo'ladi. Va u hayvonlarni ularni hazm qilish darajasi yuqori bo'ladi. Shuning uchun ratsionlari tayyorlashda yuqorida aytgan 5 ta ozuqaning turlari me'yorlanadi. Me'yor degani har bitta ozuqa turini bir maromda ozuqa ratsionini tayyorlashda ishlatishi nazarda tutiladi. Endi me'yorlarimizda avtomatik usulda ishlaydigan, amalga oshiradigan mashina va mexanizmlarimiz bor. Ular uzluksiz va uzlukli va doimiy ishlaydigan apparatlardan tashkil topgan bo'ladi. Ular dozatorlari, shu me'yorlash mashinalari, bular hajmiy og'irligi va o'zini og'irligi bo'yicha nima qilinadi? Bo'linadi. Hajmiy og'irligi deganda mana misol uchun hayvonlarda, chorva fermalarida ozuqa ko'pligini hisobga olib, ularga
pog, dag'aloq ozuqalari, somon, pichanni me'yorlamasdan sop ketish mumkin. Lekin hajm og'irligidagi ozuqalarni ratsionni tayyorlashda bunda tayyorlanadigan dozatorlar hammasi me'yori aniq bo'ladi. Dozator degani norma bo'ladi. Ashu normada har birta ozuqani tayyorlayotganimizda normadagi ozuqani nima qilamiz? Ozuqaga qorishmaga aralashtirib, undan ozuqa tayyorlab, keyin tarqatamiz. Endi ozuqalarni hajm dozatorlaridan olinadigan ozuqalarni oladigan bo'lsak, ishlab chiqarishda ularni xatolik ko'rsatkichi 10-12% tashkil qiladi. Hajmda unaqa to'g'ri bo'lmaydi me'yorlash, dozalash. Lekin og'irlik jihatidan ko'radigan bo'lsak, bunda 1 yoki 3% o'rtasida xatolik bo'ladi. Xatolik juda kichkina, kam bo'ladi. Shuning uchun buni orqali tayyorlangan ozuqalarimiz, ratsionlarimiz nima bo'ladi? To'g'ri tayyorlangan bo'ladi. Unaqa ozuqani yegan hayvonlarimizda ularni hazm bo'lishi, toza va unaqa boshqa ko'rsatkichlari hammasi talabga javob beradi. Endi mana keyingi chizmamizda hajmli dozator yordamida ozuqalarni tarqatish sxemasi bu yerda berilgan. Bu chizmamiz nimalardan iborat? Birinchisi bunker, ikkinchisi zaslonka, uchinchisi dozator hajmi, to'rtinchisi chiqish zaslonkasi. Bu yerga tushgan ozuqa bunkerga tushadi. Zaslonka bu yerda tushayotgan ozuqani ochilish hisobiga mana bu 3-chi dozator hajmi idishimizga tushadi. Bu hajmda biz beradigan yoki dozalab ajratiladigan ozuqani miqdori hajmiy jihatdan mana shu kubda aniq bizga bo'ladi. Masalan 1 metr kub bo'ladigan bo'lsa, 1 metrdagi kubdagi ozuqa mana shuga tushgandan keyin zaslonkani ochilish hisobiga keyingi solinadigan tayyor ozuqalar aralashtiradigan moshinaga moslamaga bu ozuqamiz nima qiladi? Tushadi. Endi shu hajmli ozuqamizni ish unumi mana Q formula orqali aniqlanadi. Bu yerda V'miz dozatorni hajmi V bo'lsa ularni hajm og'irligini bildirish koeffitsienti, pastdagi T ko'rsatkichimiz bitta porsiyadagi taqsimlayotgan dozatorni vaqti. Bu qaraylar 3 sekunddan 120 sekundgacha bo'lar ekan. Bunda qanaqa ozuqa tushayotgani shuni hisobga olinadi bu ko'rsatkich. Buni nisbati bizga ashi unaqani quvvatni beradi. Endi keyingi chizmamizda bu ham hajmli ozuqani dozatori hisoblanadi. Bu endi ko'rib turibsizlar, narigiga nisbatan avtomatik usulda boshqariladi. Unda mana charpalagimiz turibdi, ozuqa bu yoqqa tushyapti. Mana zaslonka ochilgandan keyin ozuqa tushgandan keyin mana unaqalari barabanimiz aylanishi hisobiga korpus ichida mana korpus turibdi. Ikkinchi korpus ichidagi barabanimiz aylanishi hisobiga bu yerdagi me'yorlangan ozuqa bu yerda ham hammasi hisob-kitoblarga asoslangan bo'ladi. Har birta barabani aylanishida qancha ozuqa bu yerda borligi biz uchun aniq bo'ladi. Aniqlangandan keyin, masalan, 3 amarot aylangandan keyin 30 kilo bo'ladigan bo'lsa ozuqa, tayyor ozuqa mana bu yerdan chiqib bizga kelyapti. Keyingi formulada shu to'xtovsiz ishlovchi hajm og'irligini to'xtovsiz ishlovchi dozatorni ish unumini formulasi bizga berilgan. Q. Bu yerda barabanlarning rolobalarining soni bir aylanishdagi vaqti i ulardan
mana bu hacimden faydalanış koeffisiyenti mana bu yerda 0.809 ni tashkil qilyapti. Keyingi chizmamizdagi dozatorimiz bu lentalik dozator, biz aytdikki to'xtovsiz va davre ishlaydigan dozatorlarimiz bor dedik. Hozir davre ishlaydigan dozatorlar ko'rib chiqdik. Endi bu chizmamizda bizda lentali to'xtovsiz ishlovchi dozatorni chizmasi berilgan. Bu yerda birinchida bunker, ikkinchi zaslonka, uchinchi lentamiz, lenta transportyori turibdi. Mana bunkerga tushgan ozuqani hajm jihatdan to'lgandan keyin zaslonka ochyapti-da, ochilgan tushgan ozuqa lenta orqali nima qilyapti? Harakatlanib ozuqa keyingi mashinaga kelib tushyapti. To'xtovsiz ishlovchi